Qadrli obunachilar, biz u yerda topdik. Ya'ni ishlab chiqaruvchi akalarimizdan optim arzon narxlarda ratam stol stullar, mana ko'rib turibsizlar, oynagi bemalol odam chiqsa ham ko'taraveradi ekan. Bu yerda xolasangiz kalyonni, xolasangiz oddiy oynakdan ham tayyorlashib berishaveradi, mana. Oynani ko'ryapsizlar, baquvvatli. Xo'sh, manzil Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani Kamintern qishlog'idan bo'lyapti. Akalarimiz o'zlari ishlab chiqarib, butun O'zbekiston bo'yicha tarqatishyapti ekan. Qani biz video syomkamizni boshladik, hozir ustakamiz. Ustaka, xudo xolasa ishlarga garantiya bor, a? Bor aka, xudo xolasa. Qancha garantiya beramiz? 3 yil, 4 yil, 5 yil ketaveradi aka, holatiga qarab. Ketaverading, holatiga qarab, zakazga qarab turibding. Xudo xolasa, mo seriyosiga necha yil garantiya beriladi? Seriyosiga aka, 5 yilgacha garantiya beramiz. 5 yil garantiya beriladi, xudo xolasa. Yomg'irda, selda, do'lda qolib ketsa ham. Rosa tashqari stullar u, faqat yomg'irda, selda optida turish kerak bular. Chiniqqa. Tushunarli. Xo'sh, birinchi endi buni masalan donaga ham sotilaveradimi? Donaga ham sotilaveradi aka. Xolasa 6 talik, 4 talik, yumaloqqa. Qiberlar, donaga qanchadan to'g'ri kelyapti? Donaga aka 300 ming so'mdan sal kelishtirib o'tib beramiz. Ko'proq olsa kelishtirib beriladi. Ko'proq olsa. Donasi 300 ming so'mdan, gap yo'q. Bu masalan ratan to'qilishidan oldin kraska qilinadimi aka? Kraska qilinadi aka. Kraskasi ham parashkovoy kraska deyiladi. 200 gradusda issiqda pishiriladi. Issiqda pishiriladi. Shirinib, qirilib ketmaydi. Xudo xolasa. Tushunarli. Rangini farqi yo'q. Yo'q, rangi qiziq emas. Rangi qiziq emas. Masalan, bir komplek oladigan bo'lsa, qaygacha dastavka qilib berasiz? Xo'p, 30 km biz atrofimizda. Radius 30 km. 30 km. Ya'ni Bo'yda 3 ko'prik Bag'dodga rastak qilib beriladi. Besplatni. Vodiy bo'yicha necha komplek olish kerak? 5 komplekka besplatni. 5 komplek bas besplatni. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha kelishamiz 15 komplekkacha, vohagacha ketaveradi. Ketaveradi, xudo xolasa. Bo'lmasa narxini chiroyli qilib aytib bering aka. Masalan, mana shunimiz. Qanaqangi o'ynak aka bu? Bu o'ynagimiz aka kalyonli deyiladi. Kalyonli, ya'ni zo'ridan a? Eng zo'ri aka. Odam chiqsa ham ko'taraveradi. Sinmaydi mana, buni qattiqroq tashlang aka mana. Qattiq tashlash kerak buni. Zo'r. Qattiq tashlash kerak, bu sinmaydi aka. Narxi aka? Narxi, xo'p, mana shu kalyonni aynaligimizni 2 million 500 ming so'mdan 5 komplektgacha vodiy bo'lib besplatni. Dastavka qilib beriladi, xudo xolasa. 2 2,5 million so'm, hurmatli obunachi. Xohlagan rangida zakaz beriladi. Xohlagan rangida aka. Ha, magazincha kalamiz ham xudo xolasa aloqaga chiqsin, ham kelishtiradi. Sotuvchi akalarimizga imkon darajasi yo'l qilib beramiz. Javob yo'q, zo'r. Xo'sh, bu yerda mana rasvetkalari bor, mana bunisi ham o'sha mokrisi ekan aka. Ha, dollar seri deyiladi. Dollar seri deyiladi. Och mokri, dollar seri. Bunimiz oddiy o'ynakmi? Bunimiz oddiy aka. Oddiy o'yna. Bunimiz qancha qilib berasiz? 50 ming so'm rasiya qiladi. Ya'ni 2 million 450 ming so'mdan tayyorlashib berayotgan. Hurmatli obunachilar, hali bunaqasi bo'lmagan edi. To'g'risi, вообще narxni arzonlatib yuborib tushlaganmiz. Mana bunimizchi aka. Bu ham o'shanaqa oddiy o'ynaga bu ham. Bu ham oddiy o'ynaga aka. Bu ham oddiy o'ynak. Bu zakazligi uchun kalyonni qildik. Ha-ha. Narigimizni kelishtirib qilib beraveramiz. Kelishtirib tayyorlab berilaveradi ekan, gap yo'q. Xo'sh, endi mana bu tomonlarni ko'rsatamiz. Ustaga, mana 6-8 taligimizchi. 8 taligimiz aka 3 million 500 ming so'mdan buni ham vodiy bo'ylab dastavkasi besplatni. Dastavkasi besplatni qilib beriladi. Ha-ha. 3 million 500 ming so'mdan. Ya'ni 5 komplektni ko'p oladigan bo'lsa. Ha. 5 komplektni ko'p gap yo'q. Zo'r. Xolasangiz mana jigar rangi ham bor ekan, mokris farq yo'q, qizil, sariq hammasidan tayyorlashib beraveradi. Xolasa hali bir-birini aralashtirib, ya'ni kombinirovani deyiladimi? O'shunaqa tayyorlab beraveradi. Bunimiz ustaga 4 taligimiz. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. Chepchukka kamaytiriladi ko'p. Ha, yo'lida qilib beramiz. Ko'proq olishiga qarab, mana dastavkasiga yordam qilinadi. Kelishiladi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana ishlab chiqaruvchi akalarimizga zakaz beraverasizlar. Aka, keyin boshqacha fasl, yangicha fasllari bor, ulardan tayyorlab beraveradimi? Endi, xudo xolasa. Yo'lni qo'yyapmiz, imkon darajasi arzonroq chiqsin deb mana shular qilyapmiz. Aka, hamyon bor. Zo'r. Bunimiz nechtalik ustaga? 2 kishilik aka u. 2 kishi necha kishini ko'taradi? Necha kilani ko'taradi deganim? 200 kilogacha ko'taradi aka. Undan oshiq 250, 200 ko'taradi. Javob, xudo xolasa, javob aka. 2 million 200 ming so'm ikkita olganga O'zbekiston bo'yicha, ana vodiy bo'yicha ham kerak. Vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha O'zbekiston bo'yicha nima bo'lib ketib qoladi? Vodiy bo'yicha. Tushunarli. Vodiy bo'yicha 2 komplek olsangiz dastavka qilib beriladi. Agar 1 komplek bo'ladigan bo'lsa, radius 30 km. Radius 30 km olib beriladi. 30 km aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, buni o'sha xohlagan svetingizdan zakaz berishingiz mumkin. Xolasangiz bittaligini ham tayyorlashib berishaveradi ekan. Narxi 1 million 700 ming so'm bo'ladi ekan. Xo'sh, ishlab chiqaruvchi akalarimizdan yani eng birinchi qo'ldan shunaqangi ratan stol stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlari turibdi. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Kelib ko'rib, nima deydi? Zakaz beraverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana oynaklar tevadog'i, lekin nima deydi? Mana bunisi ham juda ham yengil yechilib, ya'ni yengil qo'yiladi ekan. Bolga ekanli variantda, ustiga aqabaqa toshigani juda ham zo'r ekan. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, albatta o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib olasizlar. Tamam.